Assalomu alaykum, aziz a'zolari. Mana hozirda lesalarni yasashni davom ettiryapmiz. Hozirgi mana tayyorlaganimiz Surxondaryoga ketyapti и Samarqandga. Xudo xohlasa, harakatdamiz. Aloqaga chiqaverasizlar: 90lik 533 56 53, 90lik 533 56 53. Manzilimiz Qo'qon, O'zbekiston tumani, Yaypan joylashgan. Telefon qilsalaring, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraveramiz. Доставка lar gaplashiladi. Hajmi qancha ko'p bo'lsa, shunga qarab yordam qilamiz, inshaalloh. Materiallarimiz qalin, 1,7 стенка qilib beryapmiz. Sog' bo'linglar, e'tiborlaring uchun rahmat.